jur bo'ladi. Boy otalari nabiraga to'y qiladi. Qonoq berib hamma uyni boy qiladi. Zominliklar ko'p kelib to'y qiladi. Qir tepadi qora boyur tulporlari. Sirim bermas raqibiga palvonlari. Zo'r tomosha uyushtirar o'g'lonlari. Surxonliklar ko'p kelib to'y qiladi. To'y bo'ladi. Arashlar bo'lib harakat qiling. Qara mahkam, mahkam, mahkam jalar bo'lib aralashmang. Mahkam, mahkam, tashlamay tashqarda sari sherlar bo'lib. Qara! Arashlar! Aval. Qo'shnavat mashhur qo'rg'onlarimizdan sherlar bo'lib. Akalari Ahmad Xo'ja akamizni olma ko'k nomoti bilan ochiqori 100 ming so'm berasiz sherlar bo'lganga. Akalari Ahmad Xo'ja akamizni olma ko'k nomoti bilan tashladi. Qani 8-marra katta akan olasizlar.